Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Ha, selam anke valdimi. Kelganlar kelishuradi. Kiriyatganlarni ham tegdib qo'yasizlar, sekin kelib joylashib o'tiraveradi. Qur'on o'qilayotgan joyga salom berib kirish joiz emas. Bunday ma'lumot berilayotgan joyga salom berib kirilsa ham inson gunohkor bo'lib qoladi. Masalalar bunaqa berilayotgan holatda. O'shuning uchun tek holatda kelib o'tiriladi. Xudo xohlasa inshaalloh tinchlik bilan chiroyli qilib berib olamiz. Xo'sh, bugun beradigan ma'lumotlarimizdan bittasi o'z daleniya bo'lsa ketyapti-da. Daleniya bosimlar bo'lsa ketyapti-da, ya shuni ham davom ettiraveramiz bo'lmasa. Xo'sh. Daleniya bosim chap miyadan o'tib, o'ng miya tomondan yana aylanib, chap tomon o'ng tomonni boshqaradi. Chap miyadan o'tib turib, orqa miyaga kirgan holatda olingan shikastdan beradigan bosim. Yaxshi tushunib olinglar. Jicha chuqurroq endi, bu yoqqa chuqurlashib ketilmaydi. Bu qanday bosim? Bu shunday holatki, inson mana to'g'riga qarab turilgan bo'lsa, o'zini shunday o'rtasidan bo'ladigan bo'lsa, o'ng tomoni orqa miya tepa qismdan sal pastrog'ida bo'linadigan bosim, ya'ni olingan shikast oqibatida beradigan bosim. Xo'sh, bu bosim qanday bosim? O'zini ko'rsatish holatlari qanaqa bo'ladi? Endi bu chap miya boshqaruv o'ng tomonni boshqarganligi uchun u yerda olingan bosim o'ng tomonga taalluqli bo'lganligi uchun albatta bu narsa insonning o'ng tomoniga tiniq ta'sirini ko'rsatadi. Xo'sh, bunda qanday holatlar, qanday o'zgarishlar bo'lishligi beradi? Birinchi, tepadan olinadigan bo'lsa ko'z o'ng yuz boshqaruvi. Xo'sh, o'ng tomondagi tomoq, bezlar, mutlaq bez sistemalari, ya'ni aytganimizda stanoylar deymiz, o'ng tomondagi boshqaruvdagi buzilishlar. Xo'sh, ketyapti o'pka, o'ng tomon jigar, o'tda buzilishlar. Tushunilyapti. O'ng buyrak, erkak kishi prostatit holatlarda, ayol kishi o'ng tuxumdonda og'riq holatlari, keyin o'ng qo'l, o'ng ayollarda berishligi o'zini ko'rsatishligi. Xo'sh, bu qanday, qaysi holatlarda inson sezishligi mumkin bu holat? Endi bunda shunday holat bo'ladiki, o'rtacha yoshi 50 degi odam deydigan bo'lsak, 50 degi odam. Biz aytamiz, yoshiga 100 qo'shiladi deymiz. Ya'ni 100 qo'shiladi deganimiz qanday? Xo'sh, 100 qo'shilsa 50 yoshga 150 ga 110 bosim. Arteriya vena holatlari o'rta masofasi shunday bo'lishi kerak. A, unda odamda qanday bo'ladi deyladigan bo'lsa, 130. Ya'ni 20 15 20 larga tushib ketishlik bosimda. Tushib ketishligi tepa tomoni. Past tomoni ham holatga qarab turib nisbatan o'ynashligi. Xo'sh, oyoq tomon past tomonlar bo'ladigan bo'lsa, jicha past tomoni jicha yana ham pasayishligi. Ya'ni 130 ga 90 emas, 130 ga 85, 80 holatlarini ko'rsatishligi. Endi buni hozirgi kunda bosimlarni o'lchab ko'rib nima deyishadi? Ya deydi, jicha davlingiz oshib qoldi-da deydi. O'shuning uchun shunaqangi holatda boshingizda og'riq, bunaqangi holatlar, sal ichki buzilishlar, bunaqangi holatlar. Endi u o'ziga yarasha jigar boshqaruv bo'lganligi uchun yurakka ham berishligi. Deb turib, o'shini ham jicha oshib qoldi deyishadi. Hozirgi kunda bitta adashgan tomonlari tabobat xodimlarimiz.
hammanikini 120 ga 80 bo'lishligini xohlashadi. Yoshi nechidan qat'i nazar. Bu noto'g'ri narsa, to'g'ri tushunmaylik. Nimaga u 20 yoshli bolani taydon perevordan ketaveradi, salto ham tashlab ketaveradi u bola, misolda sport bilan zo'r shug'ullanib ketaveradi, yeb to'ymaydigan, ishlab charchamaydigan paytda. Tosh bo'lsa, hali aytib qo'yamiz-ku, hazm qoradi deb qo'yamiz, bu organizmlar deb qo'yamiz, dey, yoshlar. O'shnaqangi davrdagi davleniyani qanaqa bo'ladi. Endi qarangki, bu odamda bo'ladi. Xo'sh, quvvatsizlik holatlari. Qon tushib ketishligi. Qon tushib ketishligi. Bir narsa qilib 90, 100 ga ko'tarib olsa ham, hech qanchaga bormasa, 1 yo 1.5 oyga borib bormasa, yana 50 ga, 55, 60 ga tushib qolishlikda. Qon tez tushib ketaveradi. Qon qayerga ketganini o'zi bilmaydi. Nimaga? Bu o'ng tomonga berib turilgan shikast oqibatida. Haligi insonda quvvatsizlik holatlari. O'shinga yarasha yuragida ham ancha-muncha nagruzka bilan ishlab turadi. Nimagasi ritm buzilishlar bo'ladi. Qonda buzilish, qonda kamayish holati bo'lyapti. Yurak ham ozgina funksional buzilish topdi. Undan tashqari ayol kishi, o'z erkak kishida ham silashillikka ketib qolish holatlari. O'ta ozib ketish, silashillik bo'lsa bir berib o'tganimiz adashmasa. Erkak kishida jinsiy zaiflik holatlari aniq kuzatiladi bu narsada. Nima? Qon tushib ketaveradi. Qon tushgan sari zaiflikka olib kelaveradi. Keyin ozgina to'g'rilangan holat yana shu holat davom etaveradi. Endi buni tashxisiga keyin har xil spetsialistlar olishga to'g'ri kelib qoladi. Urologlar ham misol, yuragida ham muammo, iyog'da ham muammo, nistamon, yo ayollarimizda tuxumdon dori holatlari bo'lib, nervatologlar ham olish o'radi, ha, oyoq og'riydi, qo'l og'riydi, mana qanday holat, issiq og'riydi, sovuq qo'l og'riydi, mana qanday har xil muammolar ko'payib boraveradi o'zida. Qaraydigan ko'payib ketadi. O'pka bo'yicha kerak bo'lsa, o'pkada funksional buzilish bo'lib turib, o'zining funksiyasini o'pka yaxshi bajarmasdan o'pkada har xil siltayaqchalar uyg'onib ketishligi. Yo bo'lmasa, rak hujayralari o'pkada buzilish holatlari. O'pka ham nihoyat aktiv ishlaydigan narsa, materialni go'shtamiz aytganmiz. Keyin undan tashqari o'tda og'riq holatlari bo'lib qolishlar. Undan tashqari ko'zda xiralashish o'ng tomonda. Undan tashqari bitta rasa nozik tomoni yana o'shani oqibatida 6 kun 7 kundan oshib ketib qolsa, o'zi asosan 6 kundan oshib ketib qolsa, o'ng bet tomon tortib qolishligi. Chunki boshqaruvdagi nima desak bo'ladi? Hozirgimda mahallani tilida aytganda, damkom hozirgi kundaligi bevosita boshlig'imiz-ku. Xuddi o'shinga o'xshagandek, bu arqa miyaniki bevosita boshliq tomonida endi bu tepa-tepa emas, mana shu yerda o'zi. Uncha-muncha narsani kelib kechqurunda ham qalib ketaveradi-yu, u tashnaqa narsa. Ha. O'shuning uchun bu yerda 6 kundan og'riq oshib ketsa, bir tomon tortib qolish, asab tizimi uzilib qoladi bosh miya. Nima? O'zi bu yoqqa yetarli nagruzka bor. Betga ham beryapti. Tolalar nozik, bosh miya uzilib qoladi. Evaziga nima? Bir tomon ishlamay turaveradi. Ha, say, deydi, bundan ham ha. Insult bo'pti deydi, boshqa bo'la deydi, halbuki insultlar to'g'ri alohida to'xtab o'tib ketamiz xudo xolasa. Endi nima? Xo'sh. U bo'pti, bu bo'pti, bundan jinkashlar ham foydalanadi. Ya, deydi, jinchalib ketibdi deydi. Tamom deydi. Sizning momolaringiz, bobolaringiz, enalaringiz bor ekan deydi. Yo, uyingizda mashnaqangilar bo'lgan, oldin kinnasi bo'lgan, u bo'lgan, bu bo'lgan, bo'yingizga olmasangiz bo'lmaydi deb. Haligi bechorani oxiratini sekin kuydirib, bo'yniga bir narsalar olib beradi. Nima? Bundan jinkashlar ham foydalanadi. Bu bilib qo'yaylik, bu kasallik xolos. Kasallik. Aytganmiz, bo'yniga olishlik, bir marta olganmiz, hammamiz olganmiz.
o'sha yetadi. Alloh taolo mana ruhimizni bir paytda yaratib, bizni alas robbika degani xolu bala. Mesladi robbingiz emasmanmi deb qaysi guvohlikka qo'ygani biz ruhimiz o'sha paytda va'da bergan. Albatta robbimizdan sengagina ibodat qilamiz deb bo'ynimizga olganmiz. Boshqa sizga ibodat ketmaydi. O'shuning uchun u bo'yniga olishliklar harom amallar. Ular hatto shu darajadagi ayolni hitri yo'lini topganki, kerak bo'lsa sizga de vazifalar berib qo'yadi. Namoz o'qiysiz dedi. U qilasiz, bu qilasiz, chiroq yoqasiz, ularni nimasiga manundaqani atiysiz, undaqa qon chiqarib turasiz deb turib, shirk amallarni tasratib bo'yniga ilib qo'yadi haligi. Ki xuddi bir kun aytganini qilmasa xuddi g'alati bo'layotganiga o'sha yerda potir-potir hamma narsasini tashlab ashin bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Umrini oxirigacha ashinga holatda o'tib ketadi. Ashuncha bu narsalarda ehtiyot bo'linadi. Bu kasallik. Xo'sh, endi bu beradigan holat jarayonlarini aytdik. Buni nima qilishlik kerak? Qanday qilsak mana shu narsadan qutulib olamiz? Endi mana ko'proq biz tabiiy, doim tabiiy narsalardan tavsiya qilamiz, vojib sunnatlardan to mubohgacha. Mubohdan nimasi ham bo'lmasa, asab tizimimizga foydasi, Alloh xolasa yaxshi tribillarlarga miya qatiradi. O'shuning uchun ko'proq qandom pistani uzoq muddat chaqishni tavsiya qilamiz. 3 oydan ko'proq deymiz. Shunda ertalab 11 ta, kechqurun 11 ta deymiz. Hammasiga asab tizim bo'lsa. Nimaga desa, doimiy bo'lishlik bilan ta'minotlar yaxshi, yurishlar yaxshi bo'ladi. Endi keyin albatta o'zi imkon qadar vojiblardan foydalanilgan ma'qul bo'lsa. Ya'ni vojiblardan desak, Qur'on, asal, asalda minglar muolajasi ham juda yaxshi efekt beradi o'sha kasalliklarga. Ha, xudo xolasa juda yaxshi efekt beradi. Xayr ehson ali aytganimizdek, Alloh uchun dunyoni qaytadasiz. Alloh uchun men shunaqa betob bemor yo o'zim yo ukam yo akam, shunga Alloh yo'lida mana ehson duo qiling yaxshi bo'lsin. Alloh yo'lida duo qilamiz qilmaydim, baribir qilsashingga beryapsiz. Minniyatlarni boshqa narsalarga, ming xil nima specialistlarga topshirmayapsiz, xudo uchun deb beryapsiz. Keyin Qur'on vojiblardan. Qur'on vojiblardan degani Qur'ondan. Bu shundan deyapti ekan deb turib jinkashlarga qadagi bir baxshi balobatda jinkirdi jin chiqdilarda Qur'on qiroat bilan zo'r o'qib qo'yar ekan deb borish degani emas bu. Hech bo'lmasa biror bir shunday holatdagi odam topilmasa o'zingiz hammani ham Alloh taolo o'ng qo'lini qislatib qo'ygan. O'ng qo'lingizda ushlab turib o'qiyotganingizda boshqa bo'lay holatlarda ashatda ko'proq ushlab o'qishlik. Yotganda ham bilasizlar sunnatga muvofiq o'ng tomonga o'ng qo'lda shunday betga qo'yib turib yotishlik sunnati daholasa. O'shunday holatda asha boshingiz aralash qo'yib ushlagan holatda yoting. Alloh taolodan so'rang. Bu vojiblar bilan harakat qilishlik bilan xudo xolasa asha narsadan qutulib ketishingiz mumkin. Endi u narsa ko'proq oxirgi 5-chi faslda insonda 50 bilan 60 o'rtasida ko'proq qatta beribdi. Endi bu o'zi asli boshidan harakat qilib davolab olish kerak, chunki hamma fasllarda o'ziga yarasha og'irlikka kirib ketaveradi taliq odam. Ha, desa masalan 20dan 40 yoshgacha ham jinsiy zaiflik holatlari, chilashillik holatlari, qon ekamdi, har xil litsenziyalar, noto'g'ri litsenziyalar yurib qoladi. U yerda. Endi yana bitta eng yomon buni bitta oqibati bor. U ham bo'lsa har xil viruslarni keltirib chiqarish. Hozir kunda viruslar ko'payib ketdi-yu. Ha, alfabetni sotib ham yaxshi bo'lgan. O'shilarda xudo xohlasa oldiradi. O'shun bilan. Kim jigar terrorlari. O'shuning uchun biz ilojini boricha nima buni davolashdan oldini olganimiz xudo xohlasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi buning uchun nima? Rasa oldini olishlik qanday deyiladigan bo'lsa, haligi sunnatga muvofiq Alloh va rasuliga buyrug'ida chiroyli yashashdik. Alloh buyurdi, Alloh qaytardi. Xo'sh, yuzga rasm elishlar mumkin emasmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytargan Allohning pokiza farishtalari kirmaydi. Demak, ilmiy o'shnaqa narsalar bo'lsa, nima
yevreyski stillerden her kıl kerindeller diyen tavuğunu da işeğine de nimen rasmını olsa koyup çıkar yaptı iş koyardı. Kerindeler o bulur arada. Ya bu masam yine bir yerli yevreyski stillerden yaş bala oldu da Kur'an turuptu, közü de yaş dua kuturuptu, adam turuptu da farkı yok etti. Dünya iliş biliş peşeşerdi. Ha dese iyi dua kıl yaptı yok dedi. Oldu da Kur'an turuptu yok dedi. Uyan mümkün mü? Kiyin, ondan taşkara it, her hal yeç halatlarda yürümezsek. Ama bu adı it vahiş sizge zarurat olsa, hemen insan uzunlu kesmige dair halatlarda biliş gereği de hükümlerdi. Hoş siz it vahmatsız. İmam hatipler bekerge oturgen yok. Barıp durun, beni cayım, şerayetim, halatım, mındaka mındaka neme deysiz. Ben it vahsam buladı mı? Dip durup ilimli adamdan maslahat alıştık. Bu juda yaxshi narsa. Qanday odamlar olmaydi siz? Kibrli odamlar olmaydi. Biz masalan biror bir lozimat biror joylarda o'tirib qolsak, biz deyapti domlar masala qilib qoladigan bo'lsa, haliginga savolni yog'dirib tashlayman. Misol o'tirgan joyda. Nimaga? Odamlar ham bilsin maqsadda-da. Yog'dirib tashlaymiz. Nima bu? Ha bo'pti bu, Hasan domlar bilmas. Deb o'ylasin hammasi ham. Mayli farq yo'q. Haqiqatan bilmaganimizni ham, bilganimizni ham so'raymizki, odamlar ham bilib olsin degan maqsad. O'shuning uchun ilmli odamlardan maslahat so'rashdik, maslahat olishdik. Bu juda yaxshi narsa. Yo'q, ashnaqangi u narsalar hammasi shariatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, uncha-muncha shikastlar ham bo'lavermaydi. Hali farishta ko'taradi deb qo'yadi-yu. Bu o'zi boshqa ma'noda aytilganda, demak, uying nurli bo'lsin. O'qilinadigan duolar qabul bo'ladigan xonadan bo'lsin degan maqsadda bu. O'shuning uchun ashnaqa narsalar bo'lmay, chiroyli holatda bo'lsin, yiqilgan ham haqiqatan qanga shikast olmaydi. Keyin aytganimizdek, qancha mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'qib yurgan duolar. Xuddi shunday. O'shinlarda ham chiroyli. Tongdan quyosh chiqunga do'r, subuhdan. Asrdan shomga do'r. O'qib qo'ying, haqiqatan ziyon, zarar yetmaydi sizga. Azzor kim? Ziyonli narsalar ya. Alloh taoloning o'zi. O'shuning uchun bunaqangi holatlar ham bo'lmaydi. Bu duolarda ham chinakam ma'noda o'ziga shirksiz to'g'ridan to'g'ri bog'lanib so'rashdinglar. O'shuning uchun Xudo xolasa, chiroyli holatda bo'linsa, Xudo xolasa, inshaalloh buni oldi olinadi. Mabodo shikast bo'linadiganmiz, hozirgi aytganimizdek usullar qo'llanilsin, Xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushuntirildimi? Hali masalalar tursa ko'p to'xtab o'tib ketamiz bu. Savollaringiz bo'lsa beringlar. Faqat shunga doir xolos. Ha, bormi? Yo'q, assalomu alaykum va rahmatulloh.